Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan o'tadigan mavzumiz ovqat hazm qilish tizimi a'zolari to'g'risida umumiy tushuncha. Ovqat hazm qilish tizimida iste'mol qilingan ovqatlar parchalanib, tana uchun keraklilari qon va limfaga so'riladi. Parchalanishi natijasida hosil bo'lgan qoldiqlar tomonidan tashqariga chiqarib yuboriladi. Ovqat hazm qilish tizimi a'zolari yig'indisi bir nechta organlardan tashkil topgan bo'lib, ovqatlarni mexanik va kimyoviy parchalab berish va organizmni kerakli oziqa moddalar bilan ta'minlash vazifasini bajaradi. Ovqat hazm qilish yo'li naysimon shaklda tuzilgan bo'lib, uning uzunligi keyingi slaydimizda ko'rsatilgan uzunligi 7-8 metrni tashkil etadi. Bu jarayon og'iz bo'shlig'ida ovqatlarni so'lak bezlar yordamida namlab, mexanik maydalashdan boshlanadi. Keyingi slaydimizda og'iz bo'shlig'i. Og'iz bo'shlig'i ikkiga, ya'ni og'izning kirish qismi va xususan og'iz bo'shlig'iga bo'linadi. Og'iz bo'shlig'i tashqariga ochilgan bo'lib, uning kirish qismi tashqaridan lablar, tashqi yon tomonlardan lujlar, ichki tomondan jag' tishlari va milklar bilan chegaralangan. Lablar og'iz bo'shlig'i atrofi bo'ylab aylanma holda joylashgan. Lunj anatomik tuzilishi jihatidan lablar tuzilishiga o'xshash lablarning davomi hisoblanadi. Keyingi slaydimizda tishlar. Oziq moddalarni tishlab uzib olish, uni maydalab berish, ayrim umurtqalarda o'ljani ushlab berish, kavush qaytarish, yirtqichlarda o'ljani ushlab berish, o'ldirish yoki dushmanni g'ajib tashlash kabi vazifalarni bajarsa, odamlarda esa ovqatni uzib olib maydalash, maydalab berishdan tashqari so'zlarni to'g'ri talaffuz etish kabi vazifalarni bajaradi. Tishlar yuqori va pastki jag' alveollarida og'iz bo'shlig'i dahlizi va xususiy og'iz bo'shlig'i orasida joylashib, ularni chegaralab turadi. Har bir tish tuzilishi jihatdan 3 qismdan tashkil topgan bo'lib, koronka, bo'yin va ildiz qismlariga bo'linadi. Keyingi slaydimiz til va til muskullari. Til ko'ndalang targ'il muskullardan tashkil topgan a'zo bo'lib, unda muskul tolachalaridan tashkil topgan tutamlar tartibsiz holda yo'nalgan bo'ladi. Ularning qisqarishi natijasida tilda turli xil qisqarish jarayonlari kuzatiladi. Uning og'iz bo'shlig'ida joylashish shakli ovqatlarni chaynashga moslashgan. Shu bilan birga so'zlar talaffuzida va so'zlashda bevosita ishtirok etadi. Til 3 qismga bo'linadi. O'rta asosiy qism, tana qism, old tomonga qaralgan qismi. Uchi va orqa tomondan pastki jag' va til osti suyagiga tutashib turgan tomoni orqa qismi deb nomlanadi. Tilning boshdan oxirgacha ustki yuzalarida har xil so'rg'ichlar uchraydi. Ular epsimon, qo'ziqorinsimon so'rg'ichli va barksimon so'rg'ichlar kiradi. Ularning asosiy vazifalari tam mazalarini bilib berishdan iboratdir. Keyingi slaydimizda xalqum. Xalqum nafas va hazm yo'llarining kesishib o'tadigan qismi. Bo'yinning oldingi tomonida joylashadi. Tuzilishi varankasimon shaklda bo'lib, uzunligi 11-12 santimetrga teng bo'shliqqa ega. Yuqoridagi devori kalla suyagining asosi bilan tutashgan bo'lib, 6-7 bo'yin umurtqalarining qarshisida tarayib qizil o'ngachga ulanadi. Xalqum tuzilishi va vazifasiga qarab 3 qismga bo'linadi. Birinchisi xalqumning burun qismi, ikkinchisi xalqumning og'iz qismi, uchinchisi xalqumning hiqildoq qismi. Xalqumning shilliq pardasi og'iz va burun bo'shlig'i shilliq qavatining davomi hisoblanadi. Burun qismi ko'p qatorli xilpillovchi epiteli bilan qoplangan bo'lsa, og'iz va hiqildoq qismlari ko'p qavatli yassi epiteli bilan qoplangan.
halkımını harekete keltiruvchi muskullar ko'ndalang targ'il muskullardan tashkil topgan. Keyingi slaydamiz esa qizil o'ngach. Qizil o'ngach naysman shakldagi asosan muskul to'qimasidan tashkil topgan. Uzunligi 23-25 cm, eni 2-2.5 cm'ga teng bo'lib, halqumini meda bilan tutashtirib turadi. Chegarasi yuqori tomondan 6-7 bo'yin umurtqalariga teng bo'lsa, past tomondan 11 ko'krak umurtqalari qarshisida medaga qo'shiladi. Ko'krak qafasida joylashgan qismi uzunroq bo'lib, 6-7 ko'krak umurtqalariga to'g'ri keladi. Ko'krakning 4 umurtqasi ro'parasida aortaning yoy qismining oldingi tomonidan kesishib o'tadi. Qizil o'ngachning diametri bo'yin bo'ylab bir xil bo'lmaydi. 3 joyda toraygan va 2 kengaygan qismlarga ega. Qizil o'ngach devori 3 qavatdan tashkil topgan. Birinchisi ichki shilliq qavat, ikkinchisi o'rta muskul qavat, uchinchisi tashqi inventatsiya qavatlari hisoblanadi. Keyingi slaydimiz meda. Meda ovqat hazm qilish yo'lining eng kengaygan qismi bo'lib, qorin bo'shlig'ining chapdan yuqori qismiga joylashgan. Ko'krak tishlaridan boshlanib, meda bo'shlig'ining tubigacha 40 cm bo'lib, meda shirasining olish uchun unga yana 2-3 cm qo'shib zondan foydalansa bo'ladi. Katta odamlarda medaning uzunligi 25-30 cm, eni 12-14 cm'ga teng. O'rtacha hajmi 2.5-3 litrga teng. Medaning uzunasiga ketgan o'qi yuqori tomondan pastga va oldinga, chapdan esa o'ng tomonga yo'nalgan. Uning tub qismi diafragmaning chap gumbaziga tegib turadi. Orqa tomondan meda osti bezi va taloq joylashadi. Medaning orqa devori chap buyrakka, chap buyrak usti beziga va meda osti beziga tegib turadi. Kichik egriligi tomondan jigar bilan chegaralanadi. Keyingi mavzumiz ingichka ichak. Ingichka ichak odamlarda medaning chiqish qismi 12-chi ko'krak va 1-chi bel umurtqasining qarshisida boshlanib, yo'g'on ichakning ko'r ichak qismigacha boradi. Ingichka ichak hazm yo'lining eng uzun qismi bo'lib, 5-6 metrni tashkil etadi. Uning diametri boshdan oxirgacha torayib boradi. Agar boshlang'ich qismida diametr 5 cm bo'lsa, oxiriga borib 2.5 cm'ni tashkil etadi. Ingichka ichak morfologik tuzilish va funksiyasini nazarga olgan holda 3 qismga bo'linadi. Birinchisi 12 barmoqli ichak, ikkinchisi och ichak va uchinchisi yonbosh ichak. Ularning ichida eng kaltasi va keyingi 12 barmoqli ichak bo'lib, uning uzunligi 25-30 cm'ga teng. Taxminan 5'ten 2 qismini, ya'ni 2-2.5 metrini och ichak tashkil etsa, 5'ten 3 qismini, ya'ni 2.5-3 metrini yonbosh ichak tashkil etadi. Bugungi mavzumiz o'rtoqlar, talabalar shundan iborat edi. Agar kimda savollar bo'lsa, marhamat.